Boshlashdan oldin Adobe Photoshop dasturini qayerdan yuklab olishni ko'rib chiqsak. Adobe Photoshop dasturini alohida yuklab olishni ilojisi yo'q, agarda biz uni rasmiy ravishda yuklab olmoqchi bo'lsak. Uning uchun birinchi Adobe Creative Cloud dasturini yuklab olishimiz kerak va xuddi shunday qidiruv beramiz. Ushbu logotip ostida bizga sayt kelib chiqadi. Bu yerdan Загрузитni bosib, Creative Cloud dasturini yuklab olishimiz kerak. Avtomatik yuklanadi va uni biz o'rnatib olamiz. Xo'p, o'rnatib olganimizdan keyin dasturga kiramiz va dasturda Adobe tomonidan yaratilgan hamma dasturlar bizga taqdim etiladi. Xo'p, приложение bo'limiga o'tamiz. Ushbu yerda hamma dasturlarni xohlaganini yuklab olishimiz mumkin. Faqatgina biz Adobe'ning podpiskasi, oylik podpiskasini sotib olgan bo'lishimiz kerak. Oylik obunasini sotib olgan bo'lishimiz kerak. Photoshop'ning oylik obunasi har qanday regionga qarab o'zgaradi. Masalan, siz O'zbekistonda turadigan bo'lsangiz boshqa summa, Rossiyadan turib sotib olmoqchi bo'lsangiz boshqa summa, Qozog'iston, Qirg'iziston yoki boshqa davlatda turadigan bo'lsangiz boshqa summada sotib olasiz. Sotib olayotgan paytda o'zi ko'rsatadi, siz qanday holatda, qanday tarifda sotib olishingiz mumkin. Bitta dasturni alohida sotib olasizmi yoki boshqa bir umumiy dasturlar to'plamini sotib olasizmi? Hammasini narxi alohida ko'rinib turadi. Bir narsaga ham e'tibor bering, agar siz student bo'ladigan bo'lsangiz, Photoshopni yuklab olish paytida siz ushbu ma'lumotni kiritib, narxlarni arzonlashtirib olishingiz mumkin. Chunki Adobe sayti talabalar uchun narxlarni ancha pasaytirib qo'ygan. Xo'p, men uni hozir sotib olganman va akkauntimga ham kirib olganman. Aynan sotib olish qismi juda ham oson. Shunchaki kartangizni kiritasiz va dasturni sotib olasiz. Xo'p, bu yerdan o'zimizga kerakli dasturni shunchaki burchakdagi ustanavit bilan yuklab olishimiz mumkin. Aynan e'tibor beradigan jihatlarimiz bu yerdagi dasturlar faqat kompyuter uchun emas. Masalan, Photoshop dasturi kompyuter uchun ishlaydi, planshet va telefonlar uchun ishlaydi va uni sayt holatida ham ishlatishimiz mumkin. Illustrator ham xuddi shunday, masalan, kompyuter uchun ishlaydi, planshet uchun ishlaydi. Illustratorning telefon versiyasi yo'q ekan, ammo Photoshopda kompyuter versiya, telefon versiya, smartfon versiya va sayt versiyasi ham mavjud ekan. Xo'p, bu yerda butun boshli Adobe programmalari to'plami mavjud. Masalan, Premiere Pro biz ushbu dasturda montaj qilishimiz mumkin. After Effects ushbu dasturda effektlar, animatsiyalar yaratishimiz mumkin yoki Audition, bu yerda ovoz yozishimiz mumkin, rasmlarni обработка qilishimiz mumkin va hokazo. Va aynan Adobe'dan obuna sotib olgan bo'lsangiz, siz uni Adobe Firefly deb nomlangan sun'iy intellektidan ham foydalanishingiz mumkin. Ushbu yerda uni qanday ishlashlarini kirib ko'rishingiz mumkin. Ya'ni prompt yozuvlar orqali tayyor rasmlarni sun'iy intellektda yaratib olishingiz mumkin. Bu uchun sizga 1000 ta kredit taqdim etadi. Har bir savolingiz bitta kredit hisoblanadi. Har bitta rasm yaratsangiz bitta kreditingizni yo'qotasiz. 1000 ta kreditni har oy yangilanib qabul qilishingiz mumkin. Bu oyda 100 ta kredit ishlatsangiz, keyingi oydan sizga yana yangitdan 1000 ta kredit beriladi va hammasi noldan hisoblab ketiladi. Xo'p, Photoshop ustiga bosamiz va ushbu qismda agar sizda o'rnatilmagan bo'lsa, uni ustanavit tugmasini bosib o'rnatib olishingiz mumkin. Keling, o'rnatilmagan birortasi orqali ko'rib chiqamiz. Adobe Acrobat dasturini ustanavit tugmasiga bossak, uni avtomatik ravishda o'rnatib oladi. Xo'p, o'rnatganimizdan keyin o'rnatishimizdan oldin e'tibor berish kerak. Bu yerda другие versiya tugmasi mavjud, ya'ni bu orqali biz Photoshopning eski versiyalarini ham yuklab olishimiz mumkin. Aynan 2022-yil versiyasi va 2025-yil versiyasining bir nechta turlari va 2026 versiyasini turlari mavjud ekan. Xo'p, bu yerdan tilni tanlab olishimiz mumkin. Aynan qanday tilda Photoshopni o'rnatishimiz mumkinligini ko'rishimiz mumkin. Va hokazo. Bu yerda Remove tool qo'shimcha komponentlar orqali yuklab olishimiz ham mumkin bo'ladi.
Xo'p, avtomatik yuklangandan keyin Photoshop dasturi ushbu ko'rinishda ochiladi. Demak, bugungi darsimizni hozircha shu qismida tugatamiz. Darsimiz o'z nihoyasiga yetdi.